kim tahoratni olsa mukammal qilsa va osmonga qarab turib ashhadu an la ilaha illallohu vahdahu la sharikalah va ashhadu anna muhammadan abduhu va rasuluh desa shu kishi uchun jannatda sakkizta eshigi şey ochiladi xohlaganidan kiradi deyidi ya'ni toorat degan nimatiga suv yetmay mardi qolib ketmaydi tahrat olganda chig'anadi qarab qo'yinglar birodarlar ana shu farz bo'lgan azobdan bittasi shig'inadimi gacha deganda nima qilamiz biz chiqanaqagachami tushunamiz bizga chiqanaqa biladi deyish kerak to'g'rimi yuzimizni yuvganda qaraylikda ayniqsa bolalarimizga mana shuyerda yubordi birodarlar tahorat tohorat bo'lmaydi namoz bo'lmaydi hadisda kelishicha tahoratni mukammal qilsa va osmonga qarasa albatta kimimizni esimizga keladi shu narsa birodarlar mana bugundan boshlab shu narsani o'zimizga bir sunnat amalda qabul qilib olaylik tahoratni mukammal qilasiz bu kalimani deyarli hammamiz bilamiz ashadu ala illaha ilalohu la sharikalah va ashal anna muhammadan abduhu abdu rasuluhu jannatni sakkizta eshigi ochiladi xohlaganidan kir deyiladi aa qaniydi o'lib qolsa shu